Bu yerda etik izi bor. Taxminan 43-razmer. Men shubhalanadigan inson esa bitta. Sen uyingga boraver. Bu jinoyat bilan men o'zim shug'ullanaman. Men mahalla noziri Begzod akayman. Eshigini ocha qolsang-chi. Assalomu alaykum Begzod aka. Keling, nima xizmat? Tinchlikmi ish qilib? Tinchlik emas-da. Tinchlik emas. Maylimi ichkarida gaplashsak? Qobil. Bo'lib o'tgan ishlardan xabaring bor. Sen kecha tunda shubhali biror narsa sezmadingmi? Men faqatgina tunda qabriston tomondan bo'rilar ovozini eshitdim. Balki bu ularning ishidir. Xo'p, shunday degin. Mayli. Qobil, ovqat-povqating yo'qmi? Och qolib ketdi-ku odam. Qobil. Sirlaring ochiladigan vaqt keldi. Endi bu yog'i meni ishim.